Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Barchaga yaxshi kayfiyat. Mana alhamdulillah baraka qorlaridan boshlab 1-2 kundan beri O'zbekistonimizni oppoqqina rangi bo'yab turibdi. Alloh hammamizga ikki dunyo saodatini bersin. Mana shunaqa ajoyib go'zallikda, mana shunaqa ajoyib tabiatda sizlarga qisqagina video rolikcha olaman inshaalloh va tagida soundtrack qilib sizlar mana shu xalqimiz yotib olib ko'rgan qiz san'atasini musiqasini Abbosbek G'ulom do'stimiz gitarada ijro qilishgan. Ularga ham ijodlariga omad tilayman. Marhamat, tomosha qiling.